ana undan keyin uni ilm olishligi, ta'lim olishligi, ma'rifatli, ma'naviyatli inson bo'lib shakllanishligi, sekin-sekin ulg'ayib borgan sari ularni uylab qo'yishligimiz, uylanishligimiz, ularga joy, uy-joy qilib berishligimiz, qizlar bo'lsa chiqarishligimiz, chiqarayotganda ham quruq jasadini o'zini jo'natib olmasdan bir dunyo asbob anjom bilan jo'natishligimiz. Hammasi bu o'sha farzandlarga bo'layotgan ehtirom, hurmat. Biz farzandlar ham o'ylamasligimiz kerakki, ota-onam menga mehribon shuning uchun shu ishni qilib beryapti deb. Bu mehrni Alloh beradi. Muhabbatni Alloh beradi. Mana bu gapni yo unda qamas desalaringiz, internetda bugun hammamiz shuni ichidamiz. Qancha xabarlar chiqyapti. Falon viloyatda falon ona bolasini 3000 dollarga sotayotganda qo'lga tushdi. 5000 dollarga sotayotgan ekan qo'lga tushdi, sot bo'lyapti degan gaplarni mana shu yaqin atroflarda ham o'qiyapmiz, eshityapmiz. O'ylaysizki, nima u onada onalik mehri yo'qmi? Agar ota-onalik mehri bo'lgan uchun menga shunaqa qilyapti deb o'ylasak, u ona ham o'sha tuqqan, qiylangan farzandim deb boqib tarbiyalagan, haligi emizgan, kechalari uyqudan qo'ygan, lekin bolasini sotib olyapti pulga. Bitta qo'yni bozorga olib borib, qanday asosda birov bilan kelishib turib, 3000 ber, 5000 ber, 10000 ber qilib sotyapti. Demak, bizga ota-onalarimizni qilayotgan hurmati, ehtiromi, o'qitishligi, uylashligi, uy-joy qilib berishligi, chiqarayotgan bo'lsa, qiz bo'lsak, agar bir dunyo asbob-anjom qilib berishligi bu ota-onamizning hurmati emas, Robbimizning bizga ko'rsatayotgan rahmati ekan. Ota-onamizning qalbiga u rahmat, muhabbatni solib qo'yganki, shu muhabbat Alloh taoloning ilohiy bir muhabbati asosida bizga mehr-shafqat ko'rsatyapti, ehtirom qilyapti. Agar u Allohning muhabbatiga bog'liq bo'lmaganda edi, u ayollar bolalarini sotmas edi. Mana 3ta, 4ta bolasi bilan ajrashib ketayotganlarimiz bor. 3ta, 4ta bolasi ko'zi ko'rinmay shart kechib ketib o'rayotgan. To'g'ri, ayoli yomon chiqib, ko'ngil qolib, juda zerikib ro'zg'ordan to'yib ketgan bo'lishi ham mumkin. Lekin yengil hayot istadi. Bir bemaza ayolga ilashib qoladi. 4ta, 5ta bolasini tashlab ketayotganlar yo'q deysizmi? Agar ota-onaning mehri bilangina farzandga oqibat ko'rsatiladigan bo'lsa, ular u farzandlarni tashlab ketmasligi kerak edi. Ular ham o'sha farzandlarga boshqalar ko'rsatgan ehtiromni ko'rsatsin, lekin unaqa bo'lmayapti. Hayot ko'rsatib turibdi. U ham ota-ona, lekin o'sha mehr muhabbat bera olmadi. Nima uchun? Chunki Haq taolo uning qalbidagi mehr muhabbatni olib qo'ygan. Shuning uchun biz farzandlar ota-onani davlat, duogoy deyishligimiz ularni puldorligi emas. Puldor bo'lgan uchun davlat deyilmaydi. Ularni davlatligi, bir davlat o'zini fuqarolar qancha g'amxo'rlik qilib, qancha hamma tomon ta'minlab tursa, ota-ona ham xuddi shundoq. Davlat bo'lib moddiy tomondan ta'minlaydi. Duogoy bo'lib ma'naviy tomondan ta'minlaydi farzandlar. Shuning uchun ota-onaning borligi inson uchun juda katta davlat va duogoydir. Demak, mana bu masalalarimizdan ma'lum bo'ladiki, farzand ota-ona uchun ko'z quvonchi. Ota-ona farzand uchun davlat va duogoy. Va bu ikkisini mahkam ushlab bog'lab turadigan, ikkisini o'rtasida bir hurmat ehtirom bilan davom etadigan nizomni saqlab boradigan Allohning kalomi va payg'ambar alayhisolamning so'zlaridir. Hazrati payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Inni taraktu fikum amrayni lan tadillu in tamassaktum bihima kitoballohi va sunnat rasulihi" dedilar. Men sizlarga ikki narsani tashlab ketaman, shu ikkisini mahkam ushlab borsangiz, shu ikkisiga amal qilsalaringiz, o'zlaringizning hayotlaringizda oldilaringizda turadigan yo'l boshchi shu ikkisini qilib qo'yib olsalaringiz, to qiyomatga qadar adashmasdan borasizlar dedilar. Bu Allohning kalomi, Qur'oni Karim va payg'ambar alayhisolam sunnatlari Rasulullohning yo'llaridir dedilar.
biz mana shu ikkisiga mahkam ushlab, mahkam yopishib borsak inshaalloh farzandlar qalbimizning quvonchi, ko'zimiz nuri hayotimizning davomchisi bo'ladi. Ota-onalarimiz bizga davlati duogoy bo'ladi. Endi shu biz ota-ona farzandga davlat duogoy bo'lishimiz, farzand bizga ko'z quvonchi bo'lishi uchun nima qilish kerak? Avvalo ota-ona o'zi namoz o'qishi kerak. Ota-ona avvalo o'zi tahorat nima ekanligini bilishligi kerak. Ota-onani o'zi avval Ramazon ro'zasi kelganligini anglab tushunishligi kerak. Sahar turib, "Oy bolalar, turinglar, saharli vaqt bo'ldi, ro'za tutamiz, saharli bo'ldi, turinglar" deb harakat qilib qo'zg'ashlik kerak. Ota-onani o'zi zakot nima ekanligini bilib, zakotni berishlikka odatlanishi kerak. Ota-onani o'zi Xudo bergan mol-mulkni u sadaqasini qilib turishligini ko'rsatish kerak farzandlarga. Ota-onani o'zi to'g'ri halol bo'lib farzandlarga namuna bo'lishi kerak. Ana uni keyin farzandlar ham o'sha narsani qabul qilib oladi. Biz ota-ona bo'lib o'zimiz tahoratni bilmasak, ikki rakat namoz o'qimasak, bu Allohning kalomi nima ekanligini anglamasak farzand qaytadan islom yo'lini topishligi mumkin. Qandoq qilib u farzand ota-onani hurmati bu Xudoning roziligi shu ota-onaning rizoligi deb bilishligi mumkin. Shuning uchun ham bizga Alloh subhanahu va taolo janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni laqad kana fi rasulillahi uswatun hasanatun deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda sizlar uchun ibrat oladigan katta bir namuna bordir dedilar. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in namuna borçluklarını Resulullah taharat bilen yürgenler daimi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 5 vakit namaz okuyanlar, 5 vakit namazdan taşları keçerler, tahaccüd namazları okuyanlar, nafil ibadetlerini kılgenler, hayır ihsanlarını kılgenler, kentlerine hürmet, küçüklerine izzet görsetgenler, farzand körüp, farzandların hammalarını şu Kudu'nun rizalığıyla tarbiye verip, talim verip ülkenler.